birinci Allah'ın mübarek isimleri bilen kasam içemem ki benim oğlum aybsiz. İkinci Kur'an-ı Kerim, 30 para Kur'an-ı Kerim bilen kasam içemem. So'x tumanidan BBC bilan bog'langan Mulla Husayn Ahrorov, uning farzandi Firdavs Ahrorov ham 22-avgust kuni boshiga qop kiygazib olib ketilgani va aybini isbotlashga yetarli dalillar mavjud bo'lmasa-da, 25 yashar Firdavs hanuz qo'yib yuborilmayotganini da'vo qilmoqda. Mulla Husayn Ahrorov farzandi Firdavs binolarni ta'mirlash bilan tirikchilik qilishi va oilaning asosiy boquvchisi ekanini aytadi. Ahrorov o'g'lining 22-avgust kuni olib ketilishini shunday tasvirlaydi. Kichkina o'g'lim Firdavsjon sahar 6 da ishga ketadi, kechqurungacha ishlab kelib, ikki oilani boqadi. Sahar bilan ishga borib, ish joyidan olib ketib, o'p ketgan ekan. Keyin menga hamma suqliklar, men kech kelsam uyga u yo'q. Ayolimdan so'rasam, ayolim bilmaydi. Izlab chiqib, ko'cha kuylarda aytishdiki, seni bolangni ham olib ketdi dedi. Qayerga desam, bilmaymiz, qayerdan kelib olib ketishdi dedi. Ichki ishlar idorasiga borsam, biz bilmaymiz dedi. Unda hech kimni olib kelmagan, biz bilmaymiz dedi. Davlat milliy xavfsizligiga borsam, bizga olib kelmagan hech kimni biz bilmaymiz dedi. Keyin hokimiyat boshliqlariga borsam, o'sha yerdan hokimiyatni birinchi, ikkinchi o'rinbosari davlat milliy xavfsizlik Muzaffarjon bilan zinapoyadan tushib kelyapti meni ko'rib. Ular aytdi, 6 ta odamni olib ketishdi, aka sizni o'g'ilchangiz ham bor ekan dedi. Men aytdim, nima uchun olib ketadilar? Nima uchun aytmasdan olib ketadi desam, agar ha, uni biz bilmaymiz, biz hech narsani bilmaymiz dedi. Ahrorov o'g'li Firdavsning ham boshiga qora qop kiygazib olib ketilganini ta'kidlaydi. Uni endi hamma shu suqliklar boshiga kiygizib olib ketdi. Odamlar ichki ishlarni devordan ko'rgan ekan, hammasi bir-biri bilan mishmishlashib, lekin men o'zim ko'zim bilan ko'rganim yo'q, lekin shunday aytishdi. Mulla Husayn Ahrorov farzandining yuz bergan tartibsizliklarda ishtirok etmagani, faqatgina bosh vazir Abdulla Aripov bilan uchrashuvda qator takliflarni ilgari surganini aytadi. O'g'ilcham bosh vazirga borib, meni fuqarolik pasportimni so'radi. Men o'sha paytida davlat milliy xavfsizlik yonida va ichki ishlar boshliqlarini yonida birga turgan edim. O'sha Abdulla Aripovichni Nematovichni syomkasi bo'lsa, un tomonni ko'rsangiz, men uchovimiz turganimiz ko'rinib turibdi yaqqol. Fuqaroligim yo'q, akasi ruhi kasal ishlamaydi. O'shani hammasini ikki oilani sarf xarajati o'sha Firdavsjonda. U sahardan kechgacha qakoyta mizirni pulga ishlab kelib, ikki oilani boqib yurgan bola. U qiyinchilikni biladi, u boshqa narsa so'ramagan. O'sha uchun faqat maktab, takvandoga trenajyorni maktab pulsiz ochib bersalaringiz, biz ham boshqalar qatori borib o'ynaylik degan shuni, shu ma'noda shuni ko'zlab so'radi. Boshqa hech narsa aytmadi ham, so'ramadi ham. Muhtaram Abdulla Aripovich Nematov bolachamni ko'rib turib aytdi, o'g'lim, men shuni ochib beraman, sizni shu sux ittifoq raisi deb, takvando raisi deb tayyorlayman. Shu yoshlar kelajakni hammasini bizga, vatanimizga, jonajon vatanimizga tayyorlab berasiz deb shuni aytishdilar. Ahrorovning so'zlariga ko'ra, Farg'ona shahrida saqlanayotgan o'g'li advokat himoyasi bilan ta'minlangan, ammo unga nisbatan qiynoq yoki tazyiq qo'llanilmayotgani borasida aniq ma'lumotga ega emas. 4-sentyabr kuni gazeta O'z nashri may oyida So'xda yuz bergan tartibsizliklar bo'yicha ochilgan jinoyat ishi doirasida hibsga olingan 6 kishining shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lgan edi. Ular orasida Firdavs Ahrorov ismini ham ko'rish mumkin. Shuningdek, gazeta O'z 31-may kuni olomon orasiga tushib qolgan Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevga yarasiga vazelin surishni tavsiya qilgan 20 yashar Oybek Otashev ham qo'lga olinganini aniqlagan. Men avvalda xizmat qilgan odamman. Faqatgina bir nomard majdumga yomon tosh otdi-da. Meni yaralashdi, nima keragi bor? Pistolet bilan olsa hech nima. Yarangizni bitta vazelin bilan tuzatasiz. Uydan odamni nima qilib berasiz?
Bunga qadar ota-onasi tomonidan boshiga qora qop kiydirib olib ketilgani da'vo qilingan so'xlik bloger Dadaxon Haydarovning hibsga olinishi katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan edi. Qop bilan bog'liq holat rasmiylar tomonidan rad etilgan bo'lsa-da, keyinchalik Haydarov hibsdan ozod etilgandi. BBC Mulla Hussein Ahrorovning da'volariga aniqlik kiritish maqsadida Bosh prokuratura bilan bog'landi. Bosh prokuratura axborot xizmati rahbari Hayot Shamsuddinov Firdavs Ahrorovga nisbatan Jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismi va 244-moddasi bo'yicha ayblov e'lon qilinib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgani hamda aybini isbotlovchi dalillar yetarli bo'lganidan 25 yashar so'xlik yigit ayblanuvchi sifatida ishga jalb qilinganini ma'lum qildi. Ammo Shamsuddinov boshiga qop kiydirib olib ketish to'g'risidagi gaplar asossiz ekanini ta'kidlab, Ahrorovning otasi bloger Dadaxon Haydarov bilan bo'lgan holatdan ruhlangan holda bunday iddaolarni ilgari surayotgan bo'lishi mumkinligini bildirdi. Firdavs Ahrorovning otasi esa o'g'li asossiz hibsga olingan degan fikridan qaytmasligi va uni qo'lga olganlar ham tegishli jazo olishi zarurligini ta'kidlaydi. Lekin unga qonun oldida kim shu nima qilgan bo'lsa javob berishni so'rayman. Va meni o'g'ilchamning bekorga ayblanib olib ketganini ham davlatimizdan, muhtaram prezidentimizdan iltimos qilib so'raymanki, o'sha nohaq tuhmat qilib meni o'g'ilchamga olib borib qamal qilganini tekshirib, ularga ham jazo berishni so'rayman.